Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilarimiz. Bugungi darsimiz Telegramda Python dasturlash tilidan Agar kutubxonasi orqali WikipediaBot qilish haqida bo'ladi. Buning uchun bizga mana shu kutubxona kerak bo'ladi. Buni kopirovat qilamiz va biror orqali cmdni yoki bo'lmasa istalgan ideyaning terminalidan yuklab olsak bo'ladi. Pip install Wikipedia. Mana bu menda o'rnatilgan va keyin kerak bo'ladi. Biz ana ayrim kutubxonasi yozganimiz uchun ayrim kutubxonasi o'rnatilgan bo'lishi kerak. Install Agar deb yoziladi. Bu ham menda o'rnatilgan. Keyin qiladigan ishimiz Telegramda ushbu bot fazi botlar otasidan biz bot yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi botga start bosamiz, komandalar chiqariladi. New bot komandasini kiritamiz va birinchi botga nom beramiz. WikiBot. Va mana oxiri bot bilan tugaydigan nom kiritishimiz kerak. Example, misol uchun Tetris bot yoki mana bunaqa Tetris bot. Xo'p, kiritamiz. Wiki was for dev boys bot. Bu botning API tokeni. Men hozir rабочий stolda Wikipedia degan fayl ochganman. U faylning ichida main.py degan fayl ochilgan. Xohlasangiz bot.py yoki hello.py yo boshqa istalgan oxiri .py bilan tugaydigan. Biz import qilamiz. Birinchi navbatda import qilamiz Wikipedia'ni. Keyin Agarning ichidan import qilamiz dispetcherni, botni, executorni. Yaxshi, qolgan kutubxonalarni yana darsda ko'rib ketaveramiz. Va bizga botning tokenini kiritib olishimiz kerak. Xohlasangiz mana buni qo'shtirib, xohlasangiz buni qo'shtirib bo'ladi. Va men botdan olgan tokenimni kiritaman. Yaxshi. Endi mana bot house ichida token qilamiz tokeniga. Keyin dp ya'ni dispetcherni qisqartirib yozib olishimiz uchun dp dispetcher house ichida bot deb yozamiz. Bo'ldi. Endi bizga kerak bo'ladigan narsa birinchi navbatda funksiya dp dispetcher message handler ochib olamiz. Uning ichida komanda yaratamiz. Komanda teng bo'lsa start yoki helpga biz yaratamiz. Endi asinxronniy funksiya yaratamiz va funksiyaga nom beramiz. Funksiyaga start deb nom beramiz va message deymiz. Ushbu message qisqartmasini esa mana bu yerdan from types types ning ichidan
messajni yuklab olishimiz mumkin. Message diagram.message bo'ldi. Diagramning ichida tagning ichidan messajni yuklab olamiz va funksiyamiz tayyor. Endi biz mana bu yerga boshlig'ini ichida kommentlarni kiritamiz. Ushbu comment, ya'ni komanda user start yoki help komandalarini botga yuborganda ishlaydi deyman. Bo'ldi. Endi await, e'tibor bering, har doim asinxronniy menyu ochilganda await orqali javob qaytariladi. Await message .answer deymiz va ichida yozamiz. Assalomu. WikipediaBotga xush kelibsiz. Bo'ldi. Endi bu botimiz start yoki help komandalari bosilganda ushbu so'rov mana shu javobni qaytaradi. Endi if name teng bo'lsa nega executor start calling dp va skip updatesni true qilib qo'yamiz. Mana hozir bizning birinchi start bosganda xuddi mana shu javobni qaytaradigan botimiz ishladi. Va hozir biz buni run qilamiz va Telegramga kirib tekshirib ko'ramiz. Mana bizning botimiz bunga start buyrug'ini bosganda hozir bizga javob qaytarish kerak edi. Va mana bu yerda xato chiqardi. Demak, bo'ldi. Commands bo'ladi. Yaxshi. Qaytadan start bosib ko'raman. Bu ishladi. Mana. Ushbu javobni qaytardi. Endi Wikipedia qismiga o'tadigan bo'lsak, mana bu yerdan Wikipedianing tilini birinchi navbatda kiritib olishim kerak. Buning uchun mana bu yerda setlang degan buyruq bor. Xuddi mana shuni men bu yerga kiritaman. Setlang hozir o'zbek tilida bo'lgani uchun o'z deb kiritaman. Va mana bo'ldi, tayyor. Endi men bu yerdan yangi dispatcher message handler ochaman. Sababi istalgan startdan keyin istalgan message kiritilgan vaqtda o'sha messajni menga Wikipediadan topib berish kerak bo'ladi va men bu yerga
send wiki deb funksiya ochaman. Funksiyani ichida message ni tinglayman. Message ga. Yaxshi. Endi yana o'sha ishlatilish kutubxonasiga qaytaman va mana shu buyruqni olaman. Ya'ni Wikipedia summary degan buyruqni olaman. Va men hozir Wikipediaga istalgan start buyruqdan keyin istalgan narsa yuborganda men buni Wikipediadan qidirtirib ko'raman. Agar javob qaytmasa bunaqa so'rov yo'q deyishim kerak. Buning uchun men try exit dan foydalanaman. Try qilamiz. Respond yoki xohlagan deyingizni yozishingiz mumkin. Istalgan o'zgaruvchi kiritishingiz mumkin. Men shuni kiritaman. Respond deyman. Xohlasangiz message desangiz ham bo'ladi. Wikipedia summary message text. Endi men mana bu yerda respond degan o'zgaruvchiga foydalanuvchidan kelgan messajni tekst shaklida olib oldim. Va men bu yerdan await qilaman. message.answer va respond deyman. Endi bundan javob qaytmasa exit bo'ladi. Exitga await message.answer deyman. Va bu mavzuda biror bir maqola topa olmadim. Nuqta. Xo'sh, bo'ldi. Bugun ko'radiganimiz shu edi. Hozir men botni qaytadan run qilib ko'raman. Ko'rib turganingizdek bot ishladi. Start komandasini bosaman. Assalomu alaykum. WikipediaBotga xush kelibsiz yoki help komandasini bosaman. Bunda ham xuddi shu narsa. Endi Wikipediaga masalan Toshkent deb jo'natib ko'raman. Va menga mana Toshkent haqidagi ma'lumotlarni chiqarib berdi. O'zbekistonning poytaxti va eng yirik shahridir. Yoki New York deb yozib ko'raman. Adashmasam shunaqa yozilardi. Va bu mavzuda topilmadi. Exitga tushgandan keyin xuddi mana shunaqa narsalar chiqadi. Bunaqa javob chiqmagandan keyin trydan ushbu narsa chiqmagandan keyin exitga o'tiladi va exitdagi await message answerdagi bu mavzuga biror bir maqola topa olmadim degan javob chiqadi. Nima uchun New York chiqmadi degan bo'lsak, o'zbek tilida qilganman. New York atamasi yoki so'zi o'zbek tilida yo'q. Alisher Navoiy deb yozib qo'yaman. Alisher uzr. Alisher Navoiy haqidagi ma'lumot chiqib keladi. Amir Temur deb yozib ko'raman yoki ko'rib turganingizdek Amir Temur haqidagi ma'lumot chiqib keladi. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Xayr, ko'rishguncha salomat bo'ling.